Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 16-dekabr kuni Janubiy Koreya mudofaa vaziri Shimoliy Koreyani yirik urush to'g'risida ogohlantirgan edi. To'g'rirog'i Shimoliy Koreyani ballistik raketalar sinovining oqibatlari Pxenyanni o'ziga yirik talofat keltirish haqida ogohlantirgan edi. 17-dekabr kuni esa Seulni Yonhap agentligini bildirishiga ko'ra, Janubiy Koreyani Pusan portiga ilk bor Qo'shma Shtatlarning yadro quroliga ega Missouri 780 suvosti kemasi kelib o'rnashdi. Reuters agentligini Oq uyini bu harakatiga izoh berishcha, Amerika Qo'shma Shtatlari Shimoliy Koreyaga hujumni dengiz orqali boshlashga tayyorgarlik ko'rmoqda va bu hujum Pentagonning rejasiga ko'ra Pxenyanni qo'rqitib qo'yib, Kim Chen Inni ballistik raketalardan va kosmosga raketa yo'llashdan to'xtatishi mumkin. Biroq Reutersga ko'ra, Shimoliy Koreyaga qarshi qandaydir harbiy harakat Pxenyanni yashin tezligida javob qaytarishi va natija da harbiy to'qnashuvni yiriklashishi bilan yakun topadi. Ikkinchidan Reutersga ishonilsa, Oq uy yana o'tgan asrdagi Doc Popsa uslubiga o'tdi va u Shimoliy Koreya atrofini yadro quroliga ega suvosti kemalari bilan o'rab olib, har doimgiday hech qanday zarba bermay Pxenyanni qo'rqitib qo'ymoqchi. Reutersni taxminlarini qaysi biri to'g'ri yoki noto'g'riligini esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Endi Putinni Bidenga bergan javobiga Putinni 17-dekabr kuni jurnalist Pavel Zarubin muallifligidagi Moskva Kreml Putin ko'rsatuviga bergan intervyusida aytishiga ko'ra, Rossiya uchun NATOni sariqchaqalik ahamiyati yo'q. Sababi Rossiya NATO bilan o'zining aloqalarini uzishni istamaydi va NATO bilan to'qnashuv hech kimga hozir foyda keltirmaydi. Aksincha bu yangi yirik urush degan gapdir. Putinni bildirishiga ko'ra, Biden har safar Amerikadagi siyosatchilarni yoki aholini o'ziga bo'lgan yo'qolgan ishonchini qaytarish uchun shunday fantaziya o'ylab topadi va u hamisha Amerika Qo'shma Shtatlari aholisiga Rossiyani dushman qilib ko'rsatishga urinadi. Bu safargi Baydenning bayonoti ham xuddi shunday. Unutganlar uchun eslatma, Jo Bayden 15-dekabr kungi o'zini Kongressdagi nutqida Kongressdan qay yo'l bilan bo'lsa-da Ukrainaga qurol yetkazib berish kerakligini tushuntirib, Putinni Ukrainadan so'ng NATOga hujum qiladi dedi va Baydenni amerikalik siyosatchilarni aldashiga ko'ra, agar Kongress Ukraina uchun so'ralgan 60 milliard dollardan ortiq pulni bermasa, Rossiya Ukrainani qo'lga olib bo'lib Yevropaga o'tadi va keyin u Yevropani o'z mustamlakasiga aylantirishni boshlaydi. Putin esa Moskva Kreml Putin dasturi muallifiga Baydenni aynan mana shu gaplarini xom xayoldan o'zgan narsa emasligi haqida gapirdi. Endi Qo'shma Shtatlarni va bo'lg'usi prezidenti Donald Trampni Biden haqidagi fikrlariga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. Donald Trampni New York shtatidagi saylovchilar bilan uchrashuvda bildirishiga ko'ra, agar Biden Qo'shma Shtatlari prezidentligida yana qoladigan bo'lsa, u holda Amerika keyin yerdagi demokratiyaning ustozi vazifasini bajara olmaydi. Boyisi Biden demokratiyaning haqiqiy dushmani hisoblanadi va u Qo'shma Shtatlarni faqat va faqat urushga boshlamoqda. Donald Trampni urg'u berishiga ko'ra, Biden prezidentlikka saylangan kundan e'tiboran Qo'shma Shtatlar harbiy holatdagi davlatga aylandi. Sababi Kongress Biden prezident bo'lgandan keyin bir marta ham urushdan boshqa masalani muhokama qilgani yo'q va Kongressda Biden davrida faqat qaysi davlatga qancha qurol berish kerak yoki Ukrainaga qayerlardan qurol sotib olib berish kerak degan masalalar muhokama qilinadi xolos. Endi Macronni ham yangi yildan harbiy holatga o'tayotgani bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. Fransiyaning La Figaro agentligining ma'lum etishiga ko'ra, Emmanuel Macron 17-dekabr kuni yangi yil bayrami munosabati bilan Macron yangi yil kechasida La Figaro'ga ko'ra Iordaniya
Yordaniyaga parvoz qiladi va Yordaniyadagi Fransiyaning harbiy bazasida askarlar bilan yangi yil bazmini nishonlaydi. La Figaro'ning aniqlik kiritishiga ko'ra, Yordaniya Fransiyaning harbiy bazasida ayni paytda 350 nafar Fransiya armiyasi askari bor. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.